Hamaga assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlar bilan men Oybek Ashurov. Namangan avtomashina bozoridan Changan, Hyundai Porter, Dongfeng shunga o'xshash avtomashinalarimiz ham video sumkasini qildik. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraverasizlar. Aytgancha Hyundai Porterda elektromobili ham chiqibdi, uni ham sumkasini qildik. E Shinra avtomashinamiz ham chiqibdi. Uni ham video roligini qilganmiz. Bemalol o'tib, narxnomalar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Haytgancha, sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol bizga, ya'ni menga murojaat qilishlaringiz mumkin. Kommentariyada opisaniyada reklama xizmati deb telefon nomerimni yozib qo'yganman. Shunga Telegram orqali bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Unga ham o'tib obuna qilib qo'yinglar. Mana shu bozorga chiqmagan avtomashinalarimizni Telegram kanalimiz orqali kuzatib borishlaringiz mumkin. Videoga albatta like bosib, kanalga mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. O'rtoqlar, birinchi bo'lib mana changallarimizni mana shundan ko'rsatib o'tamiz. Dubl kabinasi ustakalarimizdan o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, chiroyli qilib atido qilib tayyorlangan variantidan. Xo'sh, yili nechidaki? 2014-yil. Chiroyli qilib remont qilingan, aka. Bekami ko'z bo'lgan. Mana ko'ringlarchi o'rtoqlar, hozir to'liq ma'lumotlarni egalaridan olib o'tamiz. Motorlari qanaqa aka? Motor yangi bosilgan. Yangi bosilgan. Xo'p, yangi motor. Yangi terib bosilgan emas, magazindan olib bosilgan, yangi zavod motor. Zavod motor bosilgan. Masla. Demak, bo'ldi, yaxshi. Xo'p, muz karobkalarimiz ham yaxshimi? Hamma yo'g'i zo'r. 2ta 60tadan 120 ta gaz balon bor. Benzinga ham, gazga ham yuradi, injektor motor. Xo'p, ramasi profil rama emas, anaqa baquvvat Isuzu Zilliga o'xshagan shvelli rama o'ziniki. Zavodskoy hamma yo'g'i. Bir joy 40, bir joy 50. Shvelli rama, xo'sh. Hamma yo'g'i zo'r. Baquvvat 2.5 tonna, 3 tonnaga javob. 2.5, 3 tonnagacha javob, ha? Yukni olaveradi. Yukxonalarni ham ko'rsating. Xo'p, balonlari yaxshi ekan, mana o'rtoqlar, balonlari. E, mana salonlarini ham bitta ko'rsatib ketaylik. Mana registrator bor, shunga qilingan mashinani. O'x, shunkalarigacha bor, video registrator. Hop, zadniy kameralarimiz ham bor, demak-a. 4ta eshik pult bilan ochib yopiladi. O'x, pultlarigacha bor. Orqa mana tonirovkalari, mana ichlari ko'rishlaring mumkin. Mana tayyor aka shu. Mashina tayyor, ha? Mana gaz balonlarimiz o'rtoqlar. Sroki qachongacha aka buni? 2033-yilgacha. Oho, alancha bor ekan. Orqa balonimiz yangi ekan, ha? Yangi S-klassi balon, grузовой 100 dollar shu balonda o'zi, yangi balon qo'yilgan. Aa, mana o'rtoqlar. Ishlarini mana ko'radigan bo'lsak, hapshika bo'lgan ekan, ha? Yangi pukalarni qo'yib, ichlardan displeylar bilan shunga qilingan. Mana ikkita zapaskalar ham bor. Yangi qo'yiladi bu patkilni. Ikkita zapaska balonni kulish damkratigacha, aptechkasigacha bor. Oho, hamma yoq bor ekanda, ha? Mana o'rtoqlar, taglari, moslari ham jik. Jik, ha? Yo'q, moslari. Xo'p, bo'ldi. Xo'p, yaxshi. Mashinada xullas aybi kamchiligi yo'q. Yo'q aka, mashina zer aka. Bo'ldi. Lepo istasiga borib tekshirib olaveradi, ha? Olaveradi, olib ustini olib kelib ko'rsatadi. Bo'ldi. Puliga nech bildingiz aka buni? Ha, bo'ldi, bo'ladigan nech pul beramiz? Bo'ladigan 7.5 beramiz. Bo'ladigan 7.5 naqsonga beraveramiz. Faqat naqqami yo bo'lib berish variantiga ham kelsak bo'ladi. Bo'lib berishga kelishmayman, faqat narxni beraman. Endi bir yetmaganga bir oy, 20 kun, 25 kunga misol qarab turish mumkin. Bir ma'lumni sotib olay. Uzoq, bir oygacha yo'l qo'yib beramiz aka, demak, ha? Bo'ldi. Uzog'i bir oygacha yo'l qo'yib beraman deyapti. 7.5 naqsan aganga berib yuboramiz deyapti. Telefon nomeringiz nechida? Telefon raqam 95lik 114 42 92 raqamiga o'rtoqlar aloqa chiqarsa, qolgan kamchiliklarni egalari bilan kelishib olsa, mashina qayerda ketdi? Mashina o'zi tagi Jizzaxniki. Aha. Endi biz olganmiz, olgandan keyin motorlarni yangi qo'ydik, kamchiliklarni qildik, gofirlarni yangiladik. Xullas, kamchiliklarni qilib, olgan odam bir duo qilib minilgan holatga olib kelib qo'ydik, xudo xolasa. Xo'p, dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Muammo umuman yo'q. Shayda bitadi, ha? Yo'q, shayda bitadi. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana dokumentlardan muammo kamchilik yo'q. Mana shu yerda bitadi o'rtoqlar. Aloqaga chiqarasizlar, qolgan kamchiliklarni endi egalari bilan kelishib olaverasizlar mana. Ko'ringlarchi o'rtoqlar. Xo'sh, ketdik endi o'rtoqlar, navbatdagi changallarimiz. Sizlardami aka bu? Nechchi bir yil? 2015. O'rtoqlar, mana 2015-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi changanimiz. Mana buni ham bitta ko'ringlarchi. Kraskalari qanaqa aka? Shilingan. Qattiq udarlari yo'q, ha? Xo'p, qancha yurdi? 195 ming yo'l yurdi. Demak, motorli karobka, muzlarda aybi yo'q, ha? Xo'p, yaxshi.
Poldalara mana o'tog'lar ko'rishlaring mumkin. Balonlarimiz cha yetib qolyapti, ha, bitta balonimiz. Mana, sizlarni ham ko'ringlar, knopkada o'tog'lar. Xo'sh. Konditsionerlarimiz ham ishlayaptimi? Konditsioneri? Ishlaydi-da. Tent bortiga ruxsati bormi? Tent borti ham bor. Tent borti ham bor. Qo'shib beriladimi? Qo'shib beriladi. Xo'p, ramalar o'rtoqlar mana ko'ramiz. Gazimiz nechtalik? 110 ta. Xo'sh, suroqi? Suroqi? 33 ga, demak hali ancha bor. Xo'p, puliga nech bildingiz aka? 9000. 9000 kamaytirib beramizmi? Naqqa qancha beramiz? Bitta sanashga. 8800 ga beramiz. 8800 ga beramiz. Faqat naqdga bo'lib berish variant barter yo'q, ha? Bo'ldi. 8800 naqd sanaganga mana o'rtoqlar. 98. Aloqaga chiqib olasizlar, telefon nomeringiz 93lik 3-0 57 75 raqamiga o'rtoqlar mana aloqaga chiqib olsa, qolgan kamchalasini endi egalari bilan kelishib olaverasizlar mana. Changan so'ragan bo'lasizlarimiz diqqatiga. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Bo'ldi, hozir shuni changallab olay. Hozir o'taman unga. Ketdik. Hozir aka shunday bo'lsa, changallab olay. YouTube toibingiz kanali. Hozir kelamiz aka. Xo'sh, ketdik o'rtoqlar mana bu tomonda. Hyundai Porter, Kia Bongo'larimizdan ham ko'rsating degan obunachilarimiz bor edi. Buni ham ko'rsatamiz. Aka, sizlardami? Qo'shib qo'yaylikmi? Chatmasmi? Bo'ldi. Buchi, bu kimdan ekan? Sizlardami? Necha yil aka? A? Ha, olmay qo'ring deyapsizmi? Nechi sizlardan bu? Kimdan ekan bu? Va kimdan bu? Egalari yo'qmi? Shinra. Shinra'yni chiqarib yuboring. Shinra, ya mana o'rtoqlar Shinra ham chiqibdi. Nechi 23 cha? Oo, Shinra qancha ekan puliga bu aka? Akadan so'radim. Kim? 14 ming. Oo, gazlar qo'yildimi bunga? Ha, propan qo'yib qo'yildi. Mana o'rtoqlar 23 qancha yurdi? 10 ming yo'l yurdi. Yaxshi mashina. Buni ko'rdinglar, ha? Qancha bo'ldi olganlaringiz? 6 oy min deylar, yaxshimi? 5 oy. 5 oy. Yaxshi. Xo'p, bo'ldi o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Puliga qancha dedik? 14 ming. Kamaytirib beramizmi? Barakasiga ozgina o'tib beramiz. Naqqa qancha beramiz? Bitta sanashga. Ozgina o'tib beramiz barakasiga. Qancha, 13.5 bo'ladimi? Yo'q, sal baland. 13.5 tepa. 13.5 bilan 14 orasi bitadi demak-a? Faqat naqdga. Yo, bo'lib berish variantiga ham kelishaveramiz. Faqat naqdga. Faqat naqdga deyshapti o'rtoqlar. Telefon nomeringiz 99lik. 99lik. 999. 999. 89. 89. 34 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. Xo'p. Borti necha edi uzunligi? 3 ga 1.70. 3 ga 1.70. Tent portlariga ruxsati bor. Bor. Xo'p, necha qancha yuryapti 65 tali bilan? 650 km. Bitta zapravka bilan 650 km yuryapti. Bo'ldi. Dokumentlarda muammo kamchilik bo'lmaydi, ha? O'rtoqlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar mana. Shinra avtomashinalarimiz ham mana bozorga chiqibdi, mana ko'rishlaring mumkin. Mana yangi. Mana bu tomondan ham umumiy ko'rinishi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Xo'sh, aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'sh. Sizlarmi aka bu? Pul 14 ming, ha? Qo'shib qo'yaylikmi? Nechi dedingiz Elena? 2009. 2009 o'rtoqlar. Mana Kia Bongo. Xaladenikmi bu yoki fizitermizmi? Xaladenik. Ishlaydimi? Ishlaydi. Bo'yi balantidan shu. Qancha yurgan bu? Bu probeg ash yozib qo'ygan. Bo'ldi, ko'raylikcha. Bitta o'rtoqlar mana Kia Bongo so'ragan obunachilarimiz diqqatiga navbatdagi Kia Bongolarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. 559 ming km yo'l yurgan o'rtoqlar, mana ko'rishlaringiz mumkin salonlarimiz holatlari. Xo'p. Gazimiz nechtalik bu? 2-100 talik. 2-100 talik. Suroqi qachongacha? Bormi 28-30 gacha borib qoladimi? Xo'p, balonlarimiz pastki yangi ekan orqa balonlarimiz. Xo'p, mana bitta orqasini ochib beringchi, bitta ko'rsataylikchi. Motor qanaqa, o'zinikimi? Motor o'ziniki, 138 talik. 138 talik motor, rasxodlar yo'q. Yo'q, avtomatik rasxod yo'q. Xo'p, mana o'rtoqlar, xaladeniklarimiz ishlaydi deyapti mana.
Boyu balandı kanka. 1.85 boy. Ha, boyu 1.85. Deyim alol. Ha, adam ha. Çıkıp yürür ekan da. Yürür. Xo'p, yaxshi. Puliga nech bildiyapmiz endi aka buni? 14000. 14000 tushib beramizmi? Ozmas. Qani bor, ha, qani bor. 10 ishlarga bo'lmaydi, mabodo. Naqqa bitta sanashga? Ha? Ha. 13 kişi kosa veririz. Fakat nakit kem ya, böyle bir şeyler kem gelse bulalım. Fakat nakit. Bizim güzel bir işle bu. Haa, bu oldu. Ortalar. Fakat nakit kedi şey yaptı. Nakit pulu bolla alakaya çıkarsalar. Hop. Kança, variant partileri yok ha? Yok. Fakat nakit. Bu, telefon numarayız? 90 turlik. 890 mı? 891. 0-0-0 0-0-0, dakimlikler joyda. Hemen esas, özümüz ne olmuyoruz? Ayrıca bir kemçilik olmuyor da. Yok, yok. Maşına kıydık ya? Naman rayon Toshbuloq. Toshbuloq tumanlik ya? Ha, tumanlik. Bu oldu. Ortağla bana makul gitse, alakaya çıkıyor orası da. Peki, bu zarız versin, evet. Salamat bulayım. Hop, maşına da bunun bir kemçiliği yok iken. Benim ola ustası var, bana tekşetirip, kurup, ola orası da her bana. Kiye bongo sorugan amunaçlarımız, dikkatli gel. Sıla da amak abi, hoş böyle mi? Neçi bin ile? 12. Kaç yurdu? Yaşı mısınız? 352. 352 bin yurdu bu. Fizit yerimiz ha bu. Ya hala denik mi? Hala denik bu ya. Terimiz daha asasamaz. Ha, hazır asasana terimiz. Bu işler ne yaptı? Hop. Kreskası udar katlı kalbileri yok mu? Yok yok. Petnosu var lakin. Petnosu var halas. Katlı udarları yok ha. Hop. Orta ola bana kuru ilaçı atamaşınamızı. Bana. Hoş, bir de salonlarını fırsat bitemiz. Kia Bongo. Üçü de ne? Hop, motor kanaka. 33 TL he? Bana salonları, rasputları yok mu? Yok, rasputları. Hemen yakacı öyle he? Hop, gazımız ne işte bu? 3 TL'den 2 TL. Hop, sıroge kaçan geçe? Hala bol işleri anca var. Kança ver, 28-30 geçe var polağımız mı? 27 geçe. 27 geçe. Hop, baş içine bir tavaç verin ki. Hadi uyuları mı yaşı mı? Yaşı. Ana ortalar, içleri, kurşuları mümkün. 3 turuna geçe olur mu? 3 bu oldu. Bu oldu. Bu ülke kaç ede yapıyoruz bunu? 18 kemi var. 18? Kemi metre bir amız. Nakka kaçı bir amız? Bir de sen aşkı. 17. 17'ye bir olur mu? Variant parti etçi. Variant yok. Batteri için mi bu da? Batteri Isuzu'ya basa. Isuzu'ya basa, batteri kedisi bulur. Bu, telefon numarınız? 90 TL'lik. 821. 20 00. 20 00 rakamı ki ortalığa alakaya çıkarsalar. Dokümetler, hücretler cöyde. Mamma bu mu? Maşına şeydi ki mi? 3 korvan tümendi ki. Akıl kesi ortalığa alakaya çıkarsalar ki. Bu da arzu versin, salamat bulun. Hop. Kettik bana ortalığa, bana bu tamamda. Nabatta ki bu kimden eken? Sıladan mı asma? Sıladan mı eken? Hoş böyle mi? Neçi bu neyle? Hyundai. 11. Hyundai 2011 yılda işlep çıkarılırken kaç yurdu lan bu? 438. 438 bin. Motor kanı ka? 126. 126. Lasfot yok. Lasfot yok. Hemen yakacı oydu. Hadi oylarım yakışı mı? Hadi oylarım. Ho, bitti hafta maşınlarımızı Kore'yle içi ortalığa bana. Bu tamamdan umumi korunuşu. Hop, balonla yenge basıp koyup da ortağıla bana görüşleri mümkün. Salonları, itibar birimiz bana salonları. Görüşleri mümkün bana salon kısımları. Olattı. Gazımız 150'den 2 teşkil ha bunda yan? Bitti 180. Ha, 180 da cam ha? Sıroge kaçın geçe? Sıroge, yaz bulalım. Sıroge mi? 2020 doğru, Afrika. Yavuz geçe. Ha, demek başta 1 yıl kaptı ha? Hop, arka balonlarımız ortağıla bana görüşleri mümkün. Düzgelerimiz. Hoş, yük fanasını bir tek vurup koyduk. Hamdi açılırken de, ooo. Bana ortağıla, gap yok, baflaşıptı. Ruhsatları var ha? Hemen ya ruhsatlar kimi çöyledi. Hemen ya çöyledi. Bana tekleri, zapaskalarımız geçe var ha? Zapaskaları var. Hulas maşına da bunun bir kemçiliği yok. Kemçiliği yok. Fakat gaz köyü müniş gibi. Bu oldu. Pulüge ne bildi yapıyoruz bunu? Pulüge 15 lira yapıyoruz. 15? Kemetri biramız mı? Kemetri biramız. Biramız mı? Hiç bulku verir misin? Biter sen aşkına, nakka. Nakka yanda bazı fırnası, nak bilgilerin yanıcıyor. Unutur lege bulan mı? Şuna kağıt tarafı da biter de. Fakat nakka mı ya? Bulu bir iş variant ki. Fakat nakka. Fakat nakka. Moş ne kaydı ki?
Mingbuloq tumani. Ye o'zimizdan ekan, ha? O'rtoqlar mana Mingbuloqniki ekan. Xo'p. Takliflar shunda bitadi. Aybi kamchilik yo'q. Yo'q, umuman kamchilik yo'q. Bu telefon raqamingiz 94lik 276 88 81 raqamiga o'rtoqlar mana aloqaga chiqib olasizlar. Qolgan kamchiliklarni endi egalari bilan kelishib olasizlar. Takliflar shunda bitadi deyapti mashinada. Aybi kamchilik yo'q ekan mana. Ko'rishlaring mumkin. Ha? Aybi tayyorlanmagan. Shunday moyka qilib ochib kelinavergan, ha? Xo'p, yaxshi aka, bozorni bersin, salomat bo'ling. Ketdik endi o'rtoqlar, mana bu tomonga ham chiqaylik. Xo'sh, aka, assalomu alaykum, qo'shib qo'yaylikmi? Assalomu alaykum. Necha ekan yili? 2014. 2014? Qancha yurdi? 385 000 2014 yilda ishlab chiqarilgan mana. Hyundai Porter avtomashinalarimizni ham ko'ringlarchi, o'rtoqlar. Xo'sh. Bitta holati bilan tanishib chiqaylik. Bu xolodilnik ishlaydimi? Yo'q, ishlamaydi. Ishlamaydi. Balonlarimiz o'rta holatda, gaz balonlarimiz nechta? 180 ta jami. Xo'p. Motor qanaqa? Motor uzunli motor, 133 000 rasxodlari yo'qmi? Rasxodi yo'q. Yo'q, ha? Xo'p, orqa balonlarimiz, o'rtoqlar, mana. Xo'p, bu hozir fizoterapiya bo'lib ishlayapti ekanda, ha? Termiz. Termiz. Xo'p, puliga qancha deyapsiz? 13 000 ga. 13 000? Kamaytirib beramiz. Naqa qancha beramiz? Kelishamiz, mana 12 ga beramiz. 12 atrofida bo'ladimi? 12. Naqa? 13 000 ga. Bo'ldi. Bo'lib berish variant qancha? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga, dokumentlar hujjatlaridan muammo bo'lmaydi. Muammo yo'q. Mashina shedikimi? Ha, Namangan. Namangan. Dokumentlar shunda bitadi. Lekin shunday bitadi. To'g'ri. Telefon raqamingiz? Telefon raqam 94lik 220 75 58 raqamiga o'rtoqlar mana aloqaga chiqib olasizlar. Qolgan kamchiliklarni endi egalari bilan kelishib olasizlar. Mana avtomashinamizni ko'rinishlari. Xolodilniklar ishlamayapti, fizoterapiyamiz. Qilib ishlatishyapti ekan mana. Bemalol ko'rishlaring mumkin mana. Yonlarida ham eshiklari bor. Xo'p. Ketdik o'rtoqlar. Mana bu tomonda elektromobil ham bor ekan o'rtoqlar. Hyundai'larimiz qani buni ham ko'raylikchi. Aka sizlardami? Qo'shib ko'raylikmi? Xo'sh, o'rtoqlar, yili nechi buni? 21 elektromobil, ha? Oh, o'rtoqlar, mana Hyundai Porterlari, mana elektromobillari ham yetib ketdi, mana ko'ringlarchi. Xo'sh, 21 deyapti. Qancha urgan ekan hozir egalaridan so'raylikchi ma'lumotlarni. Aka, bu qancha yurdi bu? 26 000. 26 000 yo'l yurgan. Xo'p, zaryadi qancha ketadi buni aka bularda? Tokga qarab 280 km yuradi. 280 km bitta zapravkasi yuradi. Xo'p, qancha rasxod qiladi o'shanda? Qanchada to'ladi zaryad? Qancha to'ladi? 3 fazada 45 minutda to'ladi. 3 fazada 45 minutda to'ladi. 220 da oddiy yuk ko'tarish aloqasichi bo'lsa, ertalabgacha to'ladi. Yuk ko'tarish. Ertalabgacha to'ladi. Xo'p, 3 tonna olaveradi bularmi? Yo'q. 1 tonnami qanchadir yozgan orqasiga. Menimcha haligilardan baqot bo'lsa kerak, ha? Baqot. Ha, tortishlari, yurishlari menimcha bir ko'rganimda bular ancha yetkazmaydi. Ha, shuhali kuchli degandi. Puliga nech pul deyapsiz aka buni? 27 000. 27 000? Kamaytir beramizmi? Ozmas. Naqqa faqat, ha? Yo, bo'lib berish variantiga ham kelsa bo'ladi. Xo'p, bunda ham hamma yog'i bor, ha? Konditsioner. Ha, hamma yog' bor. Xo'p, hamma yog' bor o'rtoqlar. Zadni kameralarimizgacha bor ekan, ha? O'rtoqni yuk ko'tar. Xo'p, mana. Tent bordlariga ruxsat bor, ha? Xo'sh, telefon raqam mana shu aka. Bo'ldi. Qani bitta mana shu telefon raqamni ham ko'rsatib qo'y o'rtoqlar, mana. Telefon nomerlari mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 88 153 33 55 94 533 55 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Mana ikki xonalarni ham bitta ko'rsatib qo'y, mana. Menimcha mana shu batareykasi bo'lishi kerak, mana. Mana shu yerda qo'sh balon o'rtoqlar, mana akkumulyatorlarimiz.
Xo'p. Mana. Ko'raverasizlar, Hyundai Elektra mobili. Yaxshi, ketdik endi o'rtoqlar. Ha, mana bu tomonda. Mana tepaga chiqib olaylik. Ha. Xo'p, mana buni ko'raylik. Xo'sh, endi o'rtoqlar, changallarimizga o'tdik. Changallarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Changan. Qaysi mana yangilar kimdan ekan? Enter. Sizlarda maka bu? Nechi ekan bu? 23 kishilar. Yangi Vipskas ha? Qancha bo'lyapti ular yangisi? 15.5. 15.5 ming. Qanchadan sotyapsizlar aka? Naqqa. Kelishtirib beramiz hozir. Qancha bir? 14, 14 yarim da orasi bitdi. 14 yarim dan tepada. Eng full komplektatsiya o'ka bu. Xo'p, qanday qulayliklarga ega bu? Qulayliklari. ABS to'g'rimiz bor. ABS to'g'rimiz bor. Elektronli. Xo'p, rul elektronli. Xo'sh. Elektronik sensor bor. Elektronik sensorlargacha bor bunda. Monitorlari ham bor, ha? Bluetooth'lagacha ishlaydi monitorda. Bluetooth'lagacha ishlaydi. Oh, bu chilo chexollari ham qarang. Kojani chexol. Nechi bo'lyapti? 155. Xo'p, buga metan qo'ysak ham bo'laveradi, ha? Bemalol o'rtoqlar. Xo'p. Elektronika. Ha, zadniy kamera, elektronika, hamma yog'i bor ekanda, demak. Full pozitsiyasi. 2023. 14 bilan 15 orasida bitadi, naqqa. 3 naqqa atrofida. Telefon, telefon nomeri atrofida. Telefon 99 lik. 99 lik. 475. 435. 475. Ha, 475. 70-70. 70-70 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. Tent botlariga ruxsati bormi? Bor ruxsat olib qo'yilgan. Ruxsat olib qo'yilgan. Ha, bulardan ko'p, ha? Ko'p. Xo'p, cheklovi yo'q. Cheklovi yo'q ekan o'rtoqlar, mana. Bundan tashqari yana mana reklamada bor. Mana buni o'rtoqlar ko'raverasizlar. Yangilaridan. Xo'p. Bu rasmdagi mash mushni bunisi bor. Bunisi ham bor. I bundan tashqari furalar bor. A, furalar ham bor. O'rtoqlar, mana salonimiz mana shu mashina bozoridan o'tgandan keyin o'ng qo'lda keladi. Ha, yo'lni bo'yda. Ha, yo'lni bo'yda. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana mashina nomerlariga aloqaga chiqib olasizlar. Fura, changan, yangi Vipskalari bor ekan mana. Ma'qul kelsa, Centrga murojaat qilaveradi. Bo'ldi, bo'ldi, mana aloqaga chiqib olasizlar. Aka bozorni bersin, salomat bo'linglar. Qaysi kanaldan chiqadi? Oybek us kanal. Xo'p, ketdik endi o'rtoqlar. Changanlarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Sizlardan nechi kelinglar? 14-chi yilda ishlab chiqargan. Qancha yurdi? Dubl kabina o'rtoqlar 14 deyapti. Hozir yurganlarni ham ko'ramiz. Qancha yurdi? Balonlarimiz hashta yaxshi ekan. 180. 180 ming yo'l yurdi. Kraskalar qanaqa? Mashinada bor, ha? Xo'p, bo'ldi mana. O'rtoqlar, bitta salonlarni ham ko'rsatib qo'yek. Bu prostoy ekan, ha? Prostoy, dubl kabina o'rtoqlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Motor qanaqa? Yaxshimi? 69 talik motor. Tent botlarga ruxsat bormi? Ha, big bot tent. Gaz ham qo'yib qo'yilgan. Nechta talik bu? 100 talik, ha? Xo'p, bo'ldi. Mashinada nima bir kamchilik yo'q? Ha? Qancha deyapsiz aka buni? Yo'lda qilib aytingchi. 8.5 ming kamchilik. Kamaytirib beramizmi? Qancha bir? 7 larga bo'ladi, naqsanaga. 7 ga. Yo'q. 7 ga qo'shamizmi? 7 bilan 7.5 orasi bitib qoladi, ha? 7 dan 7.5 dan yo'l baland turadi. 7.5 dan ham tepada. 7.5 dan 8 orasi bitadi, ha? Faqat naqdgami yo bo'lib berish variantiga ham kelishaveramizmi bir 5 ming puli borga? Faqat na, barter ham yo'q. Barter bor. Qaysi mas? Devolaga barter qila olamiz. Bo'l, telefon raqamingiz 94. 94 lik 298. 298 05 55. 05 55 raqamiga o'rtoqlar aloqaga chiqib olsa, qolgan kamchilikni egalar bilan kelishib olsa, mashina sherikmi? Mashina sherikmi? Takin chera bitadi demak, ha? Muammo bo'lmaydi. Bo'l, bo'laga bozor bersan, salomat bo'ling. Xo'p, ketdik o'rtoqlar. Endi navbatdagi changallarimizni ko'rib o'taveramiz. Sizlarmi aka bu? Kimda?
Necha buni yili? 2015. Qancha yurdi? 62 ming bo'ladi deydi. 62 ming yo'l yurdi. Demak, mashinada bunday aybi kamchilik yo'q. Gazlar qo'yildimi? 4-chi pokolenya propan gaz. 4-chi pokolenya propan. Propanlagacha qo'yib bo'ldi. Nechtalik propan? 50 talik. 50 talik. Qancha yurdinglar? Yurganmi mashinani? Yo'q. Propanda. U rasxod. Uning menimcha 12 ta bo'lsa kerak. Qani, nima qilasiz? Xo'p. Bitta mana salondan ko'rtiraylik. Knopkada o'rtoqlar, mana motorlarni ko'rishlaringiz mumkin. Dons 4-chi pokolenya propan deyishdi. O'rtoqlar mana ko'rishlaringiz mumkin. Konditsionerlarimizgacha bor. Mana ichlari. Mana yuk xonasi o'rtoqlar. Aramalarimiz, orqa balonlarimiz. Mana propan gaz balonimiz. Xo'p, hozir endi pullarini so'raylik-chi. Pulga nech bildishyapti-kin? Mana 6000 62 km. 62 ming. Xo'p, telefon nomer mana shu ekanda, demak, 91lik 296 26 26. Pulni qancha deyapsiz buni? 11.5 ming. 11.5 ming. Kilometr beramiz. Naqqa qancha bo'lyapti? 10 mingga bo'lmaydi mo'bada? 10 minggacha qolsa beraveramiz, a? Faqat naqd. Bo'lib berish variant? Faqat naqd, a? Bo'ldi. Faqat naqdga deyapti o'rtoqlar, naqd puli bo'ladi aloqaga. Chiqorasizlar mana. Yana bitta ko'rsatib qo'yay, telefon nomer mana mana shu. Bu kimga tegishli? Aloqaga chiqorasizlar. Aka bozorlaringiz bo'lsin, sog' bo'linglar. Xo'p, Donfing ham chiqibdi. Mana bu tomonda Donfingimizni ham ko'rsataylik-chi. Sizlardan aka bu Donfing? Sizlardan? Yil necha ekan? 14. 14. Qancha yurdi? 2014 250 ming yo'l yurgan o'rtoq mana Donfing avtomashinamiz dubl kabinasidan. Mana ko'ringlarchi, balonlar yaxshi ekan o'rtoqlar. Ha, bo'ldi, mana ko'raveramiz bo'lsa. Xo'p. Prizi 250 ming. Ha, 250 ming, ha, o'z xohot ekan. Xo'p, mana radnoy qattiq udora kaltaklari yo'q, ha? Xo'p, tent bortlar ko'rsatib ham bora, gaz o'rnagan. 3 talik. Suroqga qachongacha? 8 yil. Xo'p. Motorlar yaxshimi? Ayb kamchilik yo'q, ha? Xo'p, mana o'rtoqlar, orqa balonlarni ham ko'ringlar, motor ayb kamchilik yo'q deyapti mana. Gaz balonimiz o'rtoqlar mana. Ko'rishlaring mumkin bunisini ham. Tak. Aka, buni puliga nech pul deymiz? 8.5 nerbiydi bu ko'chada. 8.5? Baho bo'lmadimi hali? Tuzab turamiz, yo'q, 8.5 nerbiydi bu. 8 narsa menga beraveramiz mabodo. Kelishamiz. Kelishamiz. Variant bartechi. Variant 1-2 qo'yib beramiz. 1-2 gacha kelsa bo'ladi. Mabodo pul ozroq olgancha. Bo'ladi, yo'q. Kelsa bo'ladi. Bartechi. Barter ham bora. Yengil mashinalarga barter ham qilaveramiz deb ularga. Xo'p, telefon raqamingiz? 93lik. 100. 80. 80. 88 raqamiga aloqaga chiqarsa, qolgan kamchiliklarni egalari bilan kelishib olarsa, dokumentda shayda bitadi. Mashina shaydakimi? Farg'ona. Farg'ona shahri. Farg'ona shahri. Bo'ldi. Mashina Farg'onaniki o'rtoqlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'sh, ketdik endi o'rtoqlar, navbatdagi changallarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Mana. Ha, chiqamikan bu? Xo'p, mashina ko'rdingmi? Dubl kabina. Dubl kabinani ko'rsatdik, endi bitta yakkasidan ko'rsataylik, ha. Xo'sh. Mana bu tomonda 2016. Sizlardan emasmi? Egalari yo'q ekan. Xo'p. Xo'sh, mana o'rtoqlar, mana bu yerda mana 2018. Mana. Sizlardanmi aka bu?
sizde emas mı? Hop 2018 ekan o'rtoqlar. Mana. Ko'ringlarchi. Xo'sh. Rama gazlarigacha qo'yib qo'yilgan egalarini topganimiz yaxshi bo'lardi. Sizlarda emasmi obada? Mayli, egalari yo'q ekan. Xo'sh. Changallar mana shu ekan. Menimcha bu mana shu bitta odamniki bo'lsa kerak adashmasam. O'tgan bozor ham olgandik. Menimcha ko'rsatishmagandi ular. Xo'p, mayli. O'rtoqlar, bugungi videorolikimiz mana shular bo'ldi. Mana iloji boricha sizlarga borini ko'rsatishga harakat qildik. Kanalga mehmonlar bitta obuna bo'lib, videolarimizga like bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Keyingi videorolikimiz o'rtoqlar mana labolardan bo'ladi. Labolarni ham ko'rsatib o'tamiz.